Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Janubiy Amerikadagi Inklar imperiyasi odamlarni qurbon qilishlari bilan olamga tanilgan. Ko'pincha xudolari uchun qullarni qurbon qilishardi. Ayrim hollarda esa o'z farzandlarini ham qurbon qilganlar. Qurbon qilingan odamlarni ayrimlari bizgacha saqlanib qolgan. Bu tanalar Ant tog'lari muzliklarida 500 yildan buyon saqlanib kelmoqda. Bu muzlatilgan tanalar o'sha payt odamlari haqida ko'plab ma'lumotlar bera oladi. Muzlatilgan tanalarni kuzatib, qadimda yashab o'tgan odamlar turmush tarzi haqida ko'plab ma'lumotga ega bo'lishimiz mumkin. Olamshumul topilma germaniyalik olim Yogan Reinhardt tomonidan topilgandi. U Yulia Iago vulqon tog'i cho'qqisida qurbon qilingan inson jasadlarini topish uchun yo'l oladi. Negaki yil bo'yi muz bilan qoplangan yerlarda inson tanasi yaxshi saqlanib qoladi, lekin u topgan topilma kutilgandan ham ko'ra ko'proq natija beradi. 6606 metr balandlikdan balog'at yoshidagi qiz tanasi topiladi. U 500 yil avval vafot etganga umuman o'xshamasdi. Uni odamlar vulqon tog'idan ko'tarib olib tushganlar va Argentinadagi tadqiqotlar o'tkazish institutiga topshirganlar. Ma'lum bo'lishicha, qiz 13-15 yoshda bo'lgan. Uning tanasida zarba yoki zo'rlash izlari kuzatilmagan. Unga qimmatbaho taqinchoqlar taqilgan. Sochlari ham mayda qilib o'rilgandi. Uni oshqozonidagi qoldiqlarni o'rganilganda, qizaloq oxirgi yillarda sifatli hamda qimmatbaho taomlar iste'mol qilgani ma'lum bo'ldi. Bunga sabab uni qurbonlikka tanlab olingani bo'lgan. Tanlanguniga qadar u oddiy odamlardek kartoshka hamda sabzavotlar bilan taomlangan. Lekin oxirgi yillarda unga ko'p go'sht hamda makka jo'xori berishgan. Bundan tashqari umrini oxirgi oylarida unga koki barglari hamda alkogol ichimliklari ichkizishgan. Narkotik hamda alkogol ta'sirida qiz qurbonlikka umuman qarshilik qila olmasdi. Uni maxsus tanlangan joyda muzlatib qoldirib ketishgan. Uni yonida tilla taqinchoqlar, idishda ovqatlar bo'lgan. Boshida esa patdan yasalgan chambar ham bor edi. Oradan ko'p o'tmasidan qiz topilgan yerga yaqinroq joydan yana ikkita go'daklar tanasi topiladi. Bular 5-7 yoshdagi qiz hamda bolakay jasadlari edi. Qizig'i shundaki, uchchala qurbonlik ham bir vaqtning o'zida amalga oshirilgandi. Hozirda uchchala mumiya ham Argentinaning Salta shahridagi muzeyda saqlanadi, lekin ularni o'rganish ishlari hali yakunlanmagan. Texnikalar rivojlangani sari bu mumiyalar haqidagi yangiliklar ham yanada ortadi. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Butun dunyoda koronavirus xavf solib turgan bir paytda, sog'liqda o'z mijozlarini himoya qilish maqsadida har bir klientiga bittadan maskani mutlaqo bepulga sovg'a qilishni boshladi va undan tashqari soch soqol chiqaradigan, bir oyda 8 kilo 10 kilo semirtiradigan, bir oyda 8 kilo 10 kiloga ozdiradigan, oq dog'larni ketkizadigan, psoriazni ketkizadigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, 100% garantiya beriladigan boshqa dori-darmonlarni ham olishingiz mumkin. Sog'liq savdo sizning sog'lig'ingiz uchun qayg'uradi.